assalomu alaykum aziz tomoshabinlar bugun sizlarga kemeroloks haqida kerakli va foydali ma'lumotlarni aytib o'taman kemeroloks oziqa bo'lib suvda eritilib qo'llaniladi va saqlash muddati uzoqroq uy gullarini oziqlantirishda juda ham yaxshi preparat va hamma gullarga to'g'ri keladi asosan gullaydigan gullarga ishlatiladi tarkibida hamma makro va mikro elementlar mavjud gullar yengil qabul qila oladi va uzoq muddatda tuprog'ida kuchini ushlab tura oladi boshqa ozuqalarga nisbatan ancha yaxshi foyda beradigan oziqa hisoblanadi g'uncha togishiga gulni uzoq vaqt gullab turishida katta foyda beradi gullarning gul va barg rangini chiroyli qilishga ham yordam beradi gemeroloks tez ta'sir qiladi tuproqqa tushishi bilanoq o'z samarasini ko'rsata boshlaydi tarkibi azot fosfor kaliy temir bor mis med marganes maliptin va boshqa makro va mikroelementlardan tashkil topgan Kemeralux gulni hammasida stadiyasida qo'llaniladi yaroqlik muddati cheksiz upakovkasida 20 gramm bitta paketni 10 litr suvda eritiladi uy gullariga yozda bir oyda bir kuz oylarida 15 besh kun bir marotaba tuproq yuzasiga qo'yiladi kemeroluksni gullardan tashqari mevalar ekinlar ko'chatlar sabzavotlar daraxtlar hamda butasimon gulli o'simliklarda ham qo'llash mumkin bu oziqamiz o'simliklar uchun oson va tez ta'sir qiladigan shaklda bo'lgani uchun shuning uchun u o'simliklarni boshqa vositalarga qaraganda o'z ta'sir doirasini uzoq vaqt davomida ushlab turadi mevali daraxtlarimiz hamda gullaydigan gullarning kurtak shakllanishini uzaytiradi gullash hamda gullar va barglarning rang intensivligini oshiradi meva shakllanishiga yordam beradi kemerolog so'zining tezkor ta'sir qilishi bilan foydali hisoblanadi chunki moddalar o'g'it tuprog'iga kiritilgandan so'ng darhol o'z ta'sirini bera boshlaydi kemeraloksni o'simlik rivojlanishini barcha bosqichlarida qo'llasangiz mumkin masalan ildiz chiqarishda ham qo'llaniladi barg yoki yosh navdalarda gullayotgan mahal yoki gullashdan oldin ham gullarning hamda o'simliklarning barcha o'sish davrida bemalol qo'llasangiz bo'ladi bu oziqamizning tarkibidagi moddalarni foiz jihatdan aytib o'tsam azot o'n olti foiz ammoniy azoti yetti butun to'qqiz foiz netrat sakkiz butun bir foiz fosfor yigirma butun olti foiz kaliy yigirma yetti butun bir foiz temir nol butun bir foiz bor nol butun nol ikki foiz mis nol butun nol bir foiz marganes nol butun nol ikki foizni tashkil etadi kemerolukni o'simliklarimizga qo'llash vaqti sabzavotlar hamda ekinlar uchun haftada bir marotaba gullar uchun haftada ikki marotaba tuproq yuzasiga qo'llaniladi dekorativ gullar uchun yoz oyida gullarni har vaqt sug'organingizda qishda esa bir oyda ikki marotaba foydalanishingiz mumkin ko'chatlar uchun parkit pakitning tarkibi yigirma gramm yigirma litr suvda eritilib olinadi va tayyorlangan eritma hosil qilib o'simliklarni sug'orishda foydalaniladi kemeroloks bilan ishlayotganda siz umumiy talablarga rioya qilishingiz kerak xavfsizlik va shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilish kerak ishdan keyin qo'l va yuzni savonlab yuvish shart kemerolokni gullarga qo'llayotgan vaqtingiz e'tibor bering gullarning tuproq qatlami nam holatiga qo'yiladi bu vositamizni tuproqqa qo'yayotganingizda gullarning tanasi yoki bargiga tegib ketmasdan qo'yishingiz kerak kemeralokni foydalanishda yana bir jihatga e'tibor berishingiz kerak kemeraloks bilan o'simliklarning bargiga spray qilinmaydi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi azizlar kanalga obuna bo'lib layk like bosib qo'yingizlar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'lingizlar